Ishlarimiz yine davom etib turibdi. Shuni sokolini. Şimdi sokol oladi, bana endi qo'yib boshladim. Полный gidroizolyatsiya bilan malarni orqalaridan sim qo'yib, yana to'rtdan sim, нержавейка sim tushirmaydi. Har bir plitaga sim qo'yilib, yana har birisini. Ha, zo'r turibmiz, xudo xohlasa. Qozonchoq bitdi, общий уборка bo'ladi so'ng. Bunda yana tajribalar. Tajribalar qochib bilan band. Ha, qozonlar ham chang'lasib turibdi, so'ng aytamiz. Sharq qassobni steyki yine. Sharq qassobni steyki. Nena shoshiklar ham yomon g'imjibsan-ku, ha? Tuyoqqa tortib turishi yine, mo'rini tortib turishi. Sharq qassobni steyki. Shundan yine hali ishimiz davom etib turibdi. Qarshi ko'rib boraveringlar. Ha, ibolam bitgandan keyin общий video tashiyman. Xudo xohlasa men затирка etib, yuvib ortib, tozalab, общий bir чётко etib video olib beraman. Hozir ishimiz davom etib turibdi hali. Ha, tunuq yerda почти ikkinchi haftaga yetdi yana. Ikkinchi hafta sokol ham qo'shildidan beri. Ya, gidroizolyatsiya bu. Basseyn fontanlari uradan verjni urib, izgor o'tmaslik uchun. Нержавейка sim qo'yib, sementni yorma yorib berib, quyib turibmiz yana xudo xohlasa. Yaxshi etib.